Anneannevi oyladım ben. Ben dadam taraf ham ayam tarafım juda katta oyla bo'lgan ko'p bolali. Ularni o'qishga moddiy sharoiti bo'lmagan. Ben dadam juda ham o'qish xohlab o'qiy olmagan odam. Bizning oilada 5ta qiz, hamma va hammamizga men qo'limdan kelgancha sizlarni yordam qilaman. Faqat o'qinglar qizim. Birinchi o'rinda hunar o'rganish kerak. Bu ham hayotda kerak. Har bitta ayol hunarli bo'lishga, har bitta odam deb aytadilar. Yana oliy ma'lumotli bo'lish kerak. Hozir shunaqa zamon. Oliy ma'lumotli ayol erkak bo'lishdan qat'iy nazar, oliy ma'lumotli bo'lishga harakat qilinglar. Dadam meni boshqa shaharga o'qishga qo'ymaganlar. Hozir eng katta nevaralari dadami, qiz u ham o'qishga Moskvaga universitetga topshirib o'qishga kirdi. Biz oilaviy yig'ilishib hammamiz uni ota-onasi o'zimiz qaror bera olmaymiz, bizga yordam kerak. Hozirgi vaqtda Yevropa davlatiga bu yoshda hali 17 yosh, hali yosh qo'yib yuborishga deb men o'zim fikrimni aytdim. Buni chiqib ketishiga kamida 3-4 yil bor hali deb O'zbekistonda уже Samarqandda emas, O'zbekiston lubbi xohlagan shahrida o'qishing, biz oilaviy qo'llab-quvvatlaymiz. Hamma o'z fikrini aytib, hamma qarshi chiqib ketishga, ammo meni dadam xursand, men nevaram boshqa davlatga universitetga o'qishga kirdi, qo'yib yuboringlar ketsin o'qisin deb. Men ota-onam yoshi katta odamlar bo'lsa ham juda ham o'zgarish zamonga qarab o'zgarishga juda ham moyil.